Yangilikni zo'ri. Green Liondan klaviatura keldi. Juda ham ixcham ekan. Sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Smart klaviaturamiz barcha sistemalarga tushar ekan. Windows, iOS, macOS barchasiga tushar ekan. 30 milliondan ortiq odam xarid qilgan ekan. Juda ham sifatli va qulayligi uchun. Undan tashqari funksiyalari ham juda ham ko'p ekan. Sizlar bilan bitta ko'ramiz. Agar kimga qiziqarli bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Va barchasi akti ichida. Bo'laveradi. Mana. Green Liondan juda ham ixcham smart klaviatura. Bluetooth orqali ulanadi. Bu yerda to'liq parametrlarni ko'rsatib o'tgan. Kimga qiziqarli bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz.